ko'ramiz WoW kartasida. Mana o'yinchilar o'zlarini devayslarini albatta ushlagan holda o'yinda, manimcha, mashg'ulotlarni o'tkazishyapti hozircha. Hasan Pekich, Lapar jamoasi o'yinchisi namoyish etilyapti. Aynan turnir reglamenti o'yindan keyin to'xtalamiz. O'yin boshlandi. Birinchi kartaga qarshi 2022 jamoasi, Lapar Davron nok holatida, Makaron kalla nok holatida. Bu o'yinchi 22. Endi manimcha o'zlarini niklarini yozishmagan. Mana Ramzes o'zi nikida, я не забуду, bu hozir aniqlashtirib olamiz. Ha. O'yin davomida aniqlashtirib olamiz albatta va Lapar jamoasi o'yinchilari juda tezlik bilan birinchi raundni berib qo'yishmoqda. Xo'p do'stlar, ko'rib turganimizdek 14 ta raund davom etadi va hozircha endi ikkinchi raund ham start oldi. Ramzes anchagina yaqin kelib oldi raqiblari tomonlama. Ramzes o'zi ancha ochiq o'yin ko'rsatmoqda. Xuddiki birinchi raundda ham ko'rdik, hech qanday qo'rquv yo'q. Uni xuddiki bugun hech kim to'xtata olmagandek, to'xtata ololmagandek. Ramzes hayashkalar uloqtirishni boshladi. Lapar Davron holatga uchratildi. Dina esa hozircha ortdan turib spreylar ajoyib coverlar. Nokmi hozir Ramzes nima qilib tashlayapti? O'zini xuddi PMSL, PMGC o'yinlarida ishtirok etayotgandek tutayotganligini ko'rishimiz mumkin. Lapar o'yinchisi Crash hozir Ramzesga qarshi, lekin я не забуду Ramzesga ortdan yordamlashib yubordi va 2-0 hisob. 2-0 juda ham tez va siz boyagina Ayazdek aytib o'tganingizdek, 2022 men uchun unchalik qiyinchilik ham uchramaydi degan edingiz. Shu xuddi o'sha so'zlaringiz o'z so'zini aytmoqda hozircha va bizda esa 3-raund start olganligini ko'rib turibmiz. Niklar esa 2022 da biroz keyin bilib olamiz. Aynan qaysi o'yinchi, qaysi biri Dinay, qaysi biri Aslanboy, qaysi biri Makaron kalla, bu Hasan Pekkech, manimcha tushunib oldik. Crash o'zniki bilan hozir ajoyib zajim. Lapar Davron bir o'yinchini, ya'ni Zabuduni nok holatiga keltiryapti. Ramzes transportga o'tirdi va burchakka olish uchun yetib keldi. Juda ham low HP da aynan uni pozitsiyasiga Hasan Pekkech bosim uyushtiryapti. Hozir birga bir fight ko'ramiz. Ikki o'yinchi ham aslida low HP da edi va Hasan Pekkechni qo'li balandroq kelyapti. Ramzes nok holatida, Ramzesni ko'tarib ola olmaydi sheriklari. Sababi aynan o'sha pozitsiyadan biroz uzoqroqda joylashib turishgan edi. Hasan Pekkech pozitsiyasiga granata ajoyib yetib keldi-yu, lekin nokkacha yetarli bo'lmadi. 3 ga 3 fight ko'ramiz jamoalar ishtirokida. Yo'q, 4 ga 3 4 ga 3. ekan. Lapar Davronni hozircha yo'qotishlar yo'q. O, mana bu hayyashga bitta nok ham, a, bo'ldi. Lapar Davronni hozircha nok holatiga uchragan o'yinchi bor. Va sekin astalik bilan burchak olishni boshlash kerak 2022 team jamoasi o'yinchilari va shuni harakatini ham boshlashayotganligini ko'rib turibmiz. Dimlar uloqtirildi. Ramzes esa maksimal darajada hozircha o'z jamoadoshlariga informatsiyalar berishga harakat qilib ko'radi. Ya'ni Zabuda o'z yurishini boshlagan va Makaron tomonidan nok holatga uchratilmoqda. Qolgan o'yinchilarni ham hozir parashutlar berishga harakat qilib ko'radi. Dimlar ichiga spreylar uloqtirish boshlandi. Makaron davom ettirmoqda. Davom ettirmoqda. Hozir o'z raqibini yana bir raqibini holatga uchratib qo'yishi mumkin edi, lekin yo'q, o spreyni boshqa yo'nalishga jo'natib yuborganligini ko'rmoqdamiz, lekin Dinay oxir oqibat baribir ham holatga uchratildi. Hozir mana endi qiyinchiliklarga duch kelishyapti 2022 jamoasi, ya'ni Zabudu yana nok holatida. Hozirgina Marishka uni ko'tarib olgan edi va Marishkani o'zi ham juda ham qiyin vaziyatga tushib qoldi va birinchi ochkoni qo'lga kiritishyapti Lapar jamoasi o'yinchilari. Hisob biroz bo'lsa ham qisqardi, 2-1 ko'rinishiga keldi va manimcha juda ham qiziq bo'lyapti. Erangel kartasini ayrim hududlarida mana shunday fightlar bo'lib o'tyapti. Bu juda ham qiziq. Endi hisob hozir nechigacha davom etadi? 10 raund. Best of 3. Degani 10 raunddan keyin bilib olamiz. O'zi birinchi 8 ni qo'lga kiritib olgan jamoa g'alabani qo'lga kiritib ketishi mumkin va Everestda yana janglar ko'rishimiz mumkin. Va tezlik bilan. Yana tezlik bilan yakunlab qo'yishmoqda 2022 team jamoasi o'yinchilari. Va kadrlardan Aziz aka bilib oldimki, birozgina menimcha aniqlik kiritadigan bo'lsak, Fin aynan Я не забуду. Nickname'ida Dinayda esa Aslanboy bo'lishi kerak. Katta ehtimol bilan. To'g'ri. Mana shunday holat bo'lishi mumkin. Va yana bir raund boshlandi. Hasan Pekej nok holatida. Ramzes hozircha o'z raqibi pozitsiyasini o'rganyapti, qidiryapti. Bonika Hasan Pekejni ko'tarib olish uchun yo'l oldi. Aynan Lapar o'yinchilari pozitsiyasiga 22 jamoasi o'yinchilari tomonidan granatalar uchib kelayotganida Krash ajoyib tarzda raqibini nok holatiga keltirdi va o'z pozitsiyasini o'zgartirish uchun harakat qilmoqda. Aslanboy hozir burchakka olganini ko'rishimiz mumkin. Juda ham yaqin kelib oldi raqiblariga va u nok holatiga keltirilmoqda. Lapar o'yinchilari low HP'da, ehtiyot bo'lishlari kerak. Yuqorida Marishka o'z sherigini ko'tarib olganligini ko'rishimiz mumkin. Ramzesdan yana bir nok. Hasan Pekej nok holatiga keltirildi va shu zahoti добить qilib yuborilyapti. Ikkita o'yinchi qoldi Lapar jamoasida. Crash. Crash Bonika bilan birgalikda, Bonika noxolis kuchatildi. Crash TDMdagi piklar yordam beradimi deb o'ylaganim, lekin unday bo'lmadi. TDMda endi arena boshqacha o'zi. U yerda o'yinchilar bilishadi, qaysi paytda pikni amalga oshirish kerak, qaysi paytda safe holatida o'ynash kerak. Lekin bu yerda bitta klassik matchda bo'layotgan payt xuddi kimdir bitta spot uchun kontest olib boradi-ku, xuddi mana shunday holat yuzaga keladi. Lapar Davron yana nok holatida va biroz bo'lsa ham ustunlik 2022 jamoasiga o'tayotganligini ko'rishimiz mumkin. Ramzesdan granata va u otgan granata pozitsiyasida hech kim yo'q edi. Crash ham nok holatida va Ramzes bosimni boshlab yubordi. Ikkita noki bor Lapar jamoasini Davron добить qilib yuborilyapti. Marishka hamda Bonika fightini ham ko'ramizmi? Ramzesni nok holatiga keltirib qo'yishdi. Aslanboy esa Bonikani nok holatiga keltirdi. Marishka yaqinlashib olyapti va Ramzesni ko'tarib olayotganligini ko'rishimiz mumkin va bo'ldi. Bu raund ham yakuniga yetdi va 2022 yana bir ochkoni qo'lga kiritmoqda. 2022 jamoasi o'yinchilarida anchagina to'xtatib bo'lmayapti. Aynan Ramzesni juda close fightlarga yaqin o'ynayotganligini ko'rib turibmiz. Va Ramzes hayeshkalar uloqtirishni boshladi. Uning ortidan Aslanboy ham shu timing bilan hayeshkalar uloqtirib olganligini ko'rib turibmiz. Boynika holatga uchratilmoqda. Ramzes birozgina ortga qochishga majbur, chunki Lapar jamoasi o'yinchilari bosim o'tkazishni boshlashmoqda. Ular ham Ramzes spreylari bo'ldi. O'z raqibini holatga uchratib qo'ydi va Lapar jamoasi o'yinchilari endilikda duo holatida qolib ketishmoqda. Boynikani hech qanday qutqarib olisha olmaydi. Makaron yaxshi hayashka, Makaron ham holatga uchratildi va Ramzesdan clutch ko'ramizmi degan etmoqchi edimki, lekin yo'q. Finda o'zi o'z yakuniga yetkazib qo'ymoqda. Ramzesni umuman to'xtatib bo'lmayapti. Stop knopkasini u uyga tashlab kelgan. Ramzesni shu nok holatiga tushib qolganda ko'tarib turadigan o'yinchi bo'lsa bo'ldi va bu o'yinchi bor. Marishka mana shu ish bilan shug'ullanyapti ko'p vaziyatlarda. Yana bir raund start oldi, do'stlar. Ramzes o'z HP'larini yaxshi ko'rinishga, to'liq ko'rinishga keltirib olyapti va sekin asta bosimni amalga oshirishi mumkin. Davron nok holatida, endi nok holatidagi o'yinchilar ikki kishini tashkil etadi. Lapar jamoasida Bonika hamda, adashmasam, Hasan Pekkech qoldi. Ha, yana bir nok yoki добить qilib yuboryapti. Hattoki Ramzes hozir biroz oshirib yubordi. Endi bu yerda erkalab ketdi Aslanboy va mana o'sha erkalikni oqibatida hozir bir ochkoni boy berishdi. Va bundan Lapar jamoasi o'yinchilari ajoyib tarzda foydalanib ketishmoqda. To'g'ri, endi 2022 jamoasi hozir oldinda o'zlarini shuning uchun ham bemalol his qilayotgan bo'lishlari mumkin. Yana bir boshqa pozitsiyadagi round fight start olyapti. 2022 jamoasi o'yinchilari raundda, ya'ni safe pozitsiyada. Lapar o'yinchilari esa tashqaridan aynan mana shu pozitsiyani tortib olish uchun fight olib borishadi. Marishka nok holatiga keltirildi. Shu zahoti добить qilib yuborildi. Lapar o'yinchilari o'zlarida ishonch paydo bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Aslanboy. Aslanboy ajoyib. Davron. Wow, Bonika! Hey, omad keldi hozir. Aslanboy nok holatiga keltira olmadi. Davron kirmoqchi, lekin Aslanboy kutib olish uchun tayyor. Crash добить qilib yuborilyapti. Crash добить qilib yuborilyapti. Va bittagina Davron qoldimi hozir Lapar jamoasida? Menimcha, shunaqa. Aslanboy va Fin o'sha легендарный duo va bo'ldi. O'z yakuniga yetkazib qo'yishmoqda 9-raundimizda va bu hisoblarga, menimcha, 7-raund yozib qo'yishdi. 7-счёт ham yozib qo'yishdi. Boynika asab. Boynika asabda baribir Lapar jamoasi o'yinchilarida ko'proq harakat qilmoqda Boynika, chunki boyagina bundan bir raund oldinda ham ko'rganimda, Boynikada ikkita kill point bilan yakunlab qo'ygan edi. MVP, karta MVPsi bo'lgan edi. Va Marishka esa xuddi boya aytganingizdek ko'tarib turibdi qo'ydi. Bizda pinglar bilan muammolar birozgina bo'lmoqda. Manimcha o'ziga keldi. Lapar Davron nok holatida, Marishka javob tariqasida nok holatiga keltirilyapti va birgina fin qoldi. 2022 jamoasida hozir Bonika yoki Davronni ko'tarish uchun harakat qiladi. Ha, bemalol ko'tarib olsa bo'ladi, sheriklari bor ekan qanotda. Finni pozitsiyasi haqida hozircha ma'lumot yo'q edi. Endi esa transport tovushlarini eshitishda Fin masofani uzoqlashtiryapti. Bu juda ham to'g'ri qaror. Uzoqroqdan o'yinchilarni bitta-bitta albatta nok holatiga keltirishi mumkin. Uni ustiga ustak mana bunday save pozitsiyaga, compoundga yetib kelib olganligi unga ustunlik berish ehtimoli yo'q emas. Setaplarni ko'rishingiz mumkin. O'z bilan harakat qilyapti Lapar Davron. Hozir yana nok qabul qilib olishi mumkin. Ko'ramiz. 4ga 1 fight. 4ga 1 fight, lekin Lapar jamoasi o'yinchilarida menimcha transport bilan muammolar bor. Fin emulyatorchi bo'lgan deb ta'kidlab o'tgan edik va u aynan kompyuterda mana shu o'yinni o'tkazyapti. Bizga aynan kadrlar namoyish etib o'tildi. Va judayam qiziq, judayam qiziq va yana bir shu o'yinchiga, ya'ni Bonikaga e'tibor qaratdim boya. Bonika telefonda o'ynar ekan. Ko'p, ya'ni content makerlar, streamerlar ko'proq shu planshetda o'ynashadi, foydalanishadi planshetlardan, lekin albatta telefonda o'ynayotganligi bu e'tiborga sazovor jihati. Strimlarda lekin planshetda ham harakat qilib turadi. Strimlarda harakat qilib turadi, lekin bugun professional o'yin ko'rsatay deb kelgan menimcha, o'shaning uchun aynan Bo'ldi. Ana. Yakunlab qo'yishmoqda. Lapar Davron jamoasi o'yinchilari birozgina uyg'onishmoqdaki, lekin qandaydir bir kechroq. Qandaydir bir kechroq, chunki 2022 team jamoasi o'yinchilari o'z nuqtasiga yetkazib qo'yishga juda ham yaqin turishibdi ekan. Bittagina shot. Bittagina shot va ular bu karta g'olibiga aylanishlari mumkin. Ha, hozir agar Lapar o'yinchilari ochkolarni tortib olishda davom etishsa, Finnok holatida javob tariqasida Ramzay Davronni nok holatiga keltirdi va Hasan Pekech pozitsiyasiga pushni amalga oshiryapti. Hasan Pekech ham nok holatiga keltirildi. Ramzesni mana endi yana uyg'onayotganligini ko'rishimiz mumkin. Hasan Pekech добить qilib yuborildi. Bonika hamda Crash qolayotganligini ko'rishimiz mumkin. 2-2 fight ekan. Marishka hamda Fin ham yopilib ketgan. Crashni Ramzes ajoyib tarzda mana bu barmoqlari bilan, mana shu device bilan nok holatiga keltirdi. Va birgina Bonika qolyapti. Ko'ramiz, Bonika nima qila olar ekan. Ramzes o'z raqibini Crashni добить qilib yubordi. 2ga 1 fight bo'ladi. Bonikaga Ketsa hozir. Qiyin, qiyin, qiyin. Lekin olib chiqib ketganda hozir ba'zan kulminatsion bir vaziyat bo'lgan bo'lardi. Ramzesni nok holatiga keltirib qo'yishini o'zi ham bir Lekin uni uddaladi. Bir raundni uddaladi. Compound ortida bo'lib o'tgan fightda. Va bizda 12-raund. 12-raund, 8-3 hisob. Lapar jamoasi o'yinchilari anchagina ortda qolib ketishgan. Ramzes yana ochiq maydonda, yana katta sahnada qayerga uloqtirishni boshlamoqda. Lapar Davron jamoasi o'yinchilari tomonlama. Lapar Davron esa yana nok holatida. Crash juda ham low HP holatida. Crash tomonlama bosim boshlangan. Crash o'zi solo holatida qolib ketmoqda. Menimcha bo'ldi. Bo'ldi, yakunlanadi. Hozir voy, nima qilishmoqchi? Сковородка mi? Yo'q. Lekin bir harakat qilib ko'rdi menimcha. 9-3 hisob. 9-3 hisob. Va 2022 team jamoasi o'yinchilarini tabriklab qo'ysak ham bo'ladi, Aziz aka. Manimcha shunaqa, lekin biz albatta 14 ta raundni oxirigacha tomosha qilamiz, do'stlar. Marishka, Ramzes, Marishkani tushirib olishdi transportdan. Ramzes endi albatta o'ch olish uchun mana bunday pushlarni amalga oshiradi. Judayam tez, judayam tez. Bir adashmasam 10 sekundda. 15 sekundda yakuniga yetdi mana shu raund. Judayam tez yopib yuborishdi raqiblarni. Yana bir raundga biz yetib kelyapmiz. 14, ya'ni oxirgi raund bo'lib o'tadi. Jamoalar o'rtasida hisob esa 3-10. Lapar jamoasi uchta raundni o'z hisobiga yozib olishga muvaffaq bo'ldi. Endi o'yinlar oldidan baribir fikrlar bildirib o'tgan edik. 2022 jamoasini qo'li balandroq ko'rinyapti deb. Marishka nok holatida, Davron ham nok holatida. Hozir Marishkani ko'tarib olishadi. Yo'q, Davron nok holatida emas ekan yoki nokmi? Yo'q, Marishkani ko'tarib Oh, umuman mana timing endi. ham yo'qotishmoqchi emas 2022 jamoasi o'yinchilari. Va qayerga uloqtirish boshlandi. Yana bitta nok amalga oshirilmoqda Lapar jamoasi o'yinchilaridan. Boynika ham nok holatiga uchratildi va so'nggi o'yinchi Makaron. Makaron qiyin bu yerda, hozir qiyin, juda ham qiyin va bo'ldi. 2022 Team jamoasi o'yinchilari winner qo'liga kiritishmoqda. Albatta, ajoyib to'qnashuvni biz guvohiga aylandik. Mana bu jamoa, ya'ni 2022 jamoasi birinchi o'yinda o'z o'yinlarida albatta g'oliblikni qo'lga kiritishdi. Ramzes, Marishka, Fin, Aslanboy. Ularni albatta mana shu qo'lga kiritilgan g'alaba bilan g'alaba bilan albatta tabriklab qo'yamiz. Chatda ham aynan mana shu jamoani o'yinchilarini muxlislari judayam ko'p, kuzatib boryapmiz, e'tibor qaratyapmiz. Aslanboy deb yozishyapti. 2022 Team deb yozishyapti. Alini muxlislari borligini ko'rishimiz mumkin. Va birinchi to'qnashuv yakuniga yetdi, do'stlar. Oldinda yana jamoalarimiz bor. 6 ta jamoa bor va biz aynan mana shu jamoalar o'rtasidagi o'yinlarni kuzatishda davom etamiz. Ramzes o'z aksessuarlarini yig'ishtiryapti. Lekin hali oldinda ularni yana o'yinlari bor. Albatta, raqiblari hozircha kim bo'lishini biz ham bilmaymiz, ular ham bilmaydi. Lekin navbatdagi o'yinlar, ya'ni navbatdagi to'qnashuvlar yana ham qiziqroq, yana ham qiyinroq bo'lishi aniq.